Assalomu alaykum yurtdoshlar, xormayla ishlar bilan charchamay yuribsizlarmi? Bugun yana bir sizlarni xursand qilay dedim. Mana ko'rgan va eshitgan bo'lsangizlar, o'tgan efirlarda aytgandim. Dekabr oyiga mana shu poyezdlar qatnovi davom etyapti. Qoyildi poyezdlar, biletlar sotuvda degandim, lekin bor yo'g'i 3 ta poyezd o'sha 4-chi, 6-chi, 10-chi dekabr oyi sanalariga poyezdlar, biletlar sotuvda edi. Xo'sh, hozir endi yana o'sha bugun ochildi prodaja. Endi ana shu 13-chi, 17-chi, 20-chi, 23-chi va 27-chi dekabr kunlari yana lekin poyezd biletlari sotuvga chiqdi. Uje o'sha biletlar uchib ketyapti. Tez zudlik shiddat bilan ketyapti. Shu faqat nima demoqchiman, olishga harakat qilinglar tezroq, chunki mana bu qo'lga olib sotarlar, qo'lga tushib qolsa yana problema bo'lib, qimmat bo'lib ketib o'zlaridan ishlashni rasxod chiqadi, shuning uchun tezroq olishga harakat qilasizlar. Xullas, ofitsiyada telefon raqamlar bor, murojaat qilaverasizlar, kommentariyada ham yozib qoldiraverasizlar, laykni bosasizlar, tarqatasizlar videoni. Xullas, kalom, dekabr oyini oxiri faqat 27-chi dekabrdan boshqa chestlarga sotuvga bo'lmaydi. Uje 27-ga shu poyezdga bilet olsangiz, uje yangi yil kuni 31-da uje o'zingizni, o'sha uyingizda, xonadoningizda bo'lasizlar uje. Xo'sh, bu poyezdagi hech qanaqa nima deydi? Koronavirusga test yo vaksina olgan, olmagan degan narsalar umuman shart emas. Bemalol ketaverasizlar. Pasport bilet, yana bir marta aytaman, qayta-qayta so'ralyapti. Pasport bilet kerak bo'ldi. Mana shu hozir hamma ma'lumotni aytaman video davomida. Xo'sh, yukla 36 kilo o'z bilan palojnisi shu biletga, pasportingizga biriktirilgan 36 kilo yuk. Qo'shimcha yukka chek olib ketaverasiz. Arzoni 900 rubl, 920 rubl shunaqa turadi bor-yo'q. Xo'sh, bundan tashqari yana boshqa shaharlardan ham kelsalaringiz bo'ladi. Poyezd faqat Volgogradskidan yuriydi. Volgograd shahrini Volgogradskiy stansiyasidan yuriydi. Volgogradskiy shaharchasidan yuriydi do'stlar. Boshqa shaharlardan Orenburg, Kazan, Ufa, Saratov, Samaralardan, Moskvalardan poyezdlar yo'q do'stlar. Bu yer yaqin bo'lgani uchun O'zbekistonga ham bor yo'q mana shu 48 soatda boradi. 2 sutkada uje O'zbekistonga, Toshkentga kirib boradi. Shuning uchun qulay bu do'stlar. Qoraqalpog'istonlik, Xorazmlik, Buxorolik, Navoiylik, Samarqandlik yurtdoshlarimizga ham qulay. Qo'ng'irotdan kirib Nukusga, u yog'i To'rtko'lga tushib qolsangizlar bo'ladi, Miskinga tushib qolsangizlar bo'ladi, Buxoroga kiradi bu poyezd, Navoiyda, Samarqandda, Qashqadaryo, Surxondaryoliklarga tushib qolsa bo'ladi. Dalshi Toshkentga kirib boradi do'stlar. Xo'sh, kimda-kim qo'rqsa mana shu samolyotdan yuklari ko'proq bo'lsa, mana shu poyezdda bemalol ketishlarini tavsiya qilaman do'stlar. Uje mana hamma dekabr oyiga biletlar prodajalari ochildi, uje sotilyapti, borib olishyapti. Xullas, uchib ketyapti, olib sotarlar. Xullas, kalom do'stlar, harakat qilasizlar. Men sizlarga yaxshilik maqsadida mana shu videoni tayyorladim hozir. Ma'lumot chiqishi bilan sizlarga yetkazdim. Shoshilinglar do'stlar, bemalol endi murojaat qilib biletlarni olishlaringiz mumkin. Uzoqroq joylarda yashaydigan bo'lsalaringiz, yoki viza dokument bo'lsalaringiz, vokzalga kelib yana politsiyaga tushib deport bo'lib yurmanglar. Shu narsani ham aytib qo'yay sizlarga ma'lumot o'rnida. Xo'sh, yana detski biletlar 5 yoshdan kichkina bo'lgan bolalarga olinmaydi. 5 yoshdan 9 yoshgacha bo'lgan bolalarga yarim bilet narxi olinadi. 9 yoshdan katta bo'lgan bolalarga bitta butun bilet narxi to'lanadi do'stlar. Xo'sh, hozircha mana shunaqa yangiliklar do'stlar. Yana qo'shimcha savollar bo'lsa aytaverasizlar. Bu poyezdlarda yana faqat O'zbekiston fuqarolari ketadi. Rossiya fuqarolari, Qirg'iziston, Tojikiston fuqarolari keta olmaydi do'stlar. Faqat O'zbekiston fuqarolari. Biletlar narxlari hozir mana bu yerda kassalarda ham uje sotuvda turibdi. 11200, 11500 atrofida bo'lib turibdi. Dollar oshganiga qarab xuddi bu bilet narxlari ham o'zgarib turadi. Shuning uchun tezroq biletlarni xarid qilishga ulguringlar do'stlar. Xo'sh, savollar bo'lsa yozib qoldirasizlar. WhatsApp nomerlarim bor. Mana ekranda ko'rsatib turganimdek, xo'sh, Telegram raqamlar ham bor. Imodan ham bor, faqat telefon qilmasdan shu ovozli xabar yoki bo'lmasam yozma xabarlarni jo'natishlaringiz mumkin. Ma'lumotlarni bilgunimcha sizlar bilan bo'lishishga harakat qilaman do'stlar. Xullas, kalom, hammaga omad, xudo xolasa yaxshi yorug' yuzlar bilan vayzallarda, Volsk vayzallarida ko'rishib, chiroyli videolarni qilib, oq yo'llarni tilab sizlarni kuzatib qo'yish nasib qilsin ilohim. Podeshka qilamiz do'stlar, videoni tarqatamiz, bilmaganlar ham bilsin mana shu poyezdlar qatnayotgan do'stlar. Ko'plab shaharlardan to'g'ridan to'g'ri olishga kelishlaringiz mumkin. Ko'plab shaharlardan o'sha Moskva, Peter, Orenburg, Yekaterinburg, Samara, Ufa, Kazan. Xullas, bemalol kelaverasizlar asta-sekin. Mana hozir bugun Vladivostokdan keladigan daj yurtdoshimizga oldik. Vladivostokdan Volgogradgacha почти 6 kun yo'l yurib keladilar. Sababi shu samolyotda ucha olmas ekanlar, shuning uchun ularga 27-chi chisloga biletni oldik do'stlar. Xullas, kalom, shunaqa yangiliklar.
o'zlaringizga ehtiyot qilasizlar. Podyezhga sizlardan xudo xolasa kechqurun yana bir ajrot video qilib, biletlarni qolgan qolmaganligi haqida sizlarga yetkazishga harakat qilaman. Ungacha aloqaga chiqasizlar do'stlar. Hammalaringizga xayr.